yetkazib chalib beradigan ajoyib qo'li shiringina sozanda yigitimiz, doirachi yigitimiz. Ko'rib turibsizlar Instagram sahifalarida ham o'zini mana shunday chiroyli doira usullarini joylab kelyapti. Muxlislari juda ham ko'p. To'g'risi Buxoromizda qo'li yengilgina, qo'li shiringina doirachi yigiti Olimjonga biz navbatni beramiz. Bildiramiz qarsaklaringiz bilan. Demak, chiroyli doira sadolari ostida Buxorachasiga raqsga tushamiz. Marhamat Olimjon. Bitta gulzor oz qarsak bo'lsin, men uchun emas, kelin yo'lovchim. Rahmat. Opam aytdilarki, e'lon qilishimni o'zingiz zo'rlar dedilar, sen e'lon qilishim deb pul emas uchun. Assalomu alaykum. Aziz mehmonlar, mezbonlar, xush kelibsizlar. Ikkala xonadonda xursandchilik kuniga. Xudo xohlasa, to'yimizni boshlanishi aka to'ylanavorak bo'lsin. Alloh nasib qilsa, kelasi yilda beshik to'ylarda, farzand to'ylarda ham kelib xizmat qilish nasib ro'za aylasin. Mancha 1.5 oy bo'ldi. 1.5 oy oldin kelib niyat qilib mana shu to'yda o'zlarini yaxshi kunlarda biz ravo bergan ekanlar. Yangamlojon to'ydan bora bo'lsin. Baxt kamonlarini ko'ring. Mana shunaqa halol mehnat evaziga mana shunaqa dasturxon yozyapsiz. Alloh xayrli qilsin barchasini. Bizani shunaqa hurmat qilib taklif qilibsizlar. Alloh nasib qilsa. Sherik bo'lib turganimizdan dasturxonlarimizdan xursandmiz. Akam bilan xizmat qilib beramiz. Xudo xolasa bitta doira bazm qo'llab-quvvatlab turasizlar. Agar ortiq cho'ntaklarda ortiqcha pullar bo'lsa, bemalol men qabul qilaman, cheklanmagan miqdorda. Marhamat. Yayratadiganim, sayratadiganim pulda demak. Qani ketdik doira raqsiga hammamiz.
deyman bu hamma bugun o'tirishga kelgan bo'lsa kerak. To'y endi o'yin kulgi bilan, xursandchilik bilan qiziq. O'sha uchun o'tirish bo'lmasin, uyda ham o'tiraveramiz, bu yerda to'yda qancha bor xursandchilik qilsak-a, to'ychilarning kayfiyatini ko'targan bo'lasiz. 1, 2, 3, 4!